বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম, আলহামদুলিল্লাহ ওয়াসসালাতু ওয়াসসালামু আলা রাসূলিল্লাহ, আল্লাহ তাআলা গবি আদাদ হামদ ও সানা পয়গম্বরমিজ রাসূল আকরাম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম নিং রূহ পাকলারিগা দুরুদ সালাওয়াত ও সালামলারিমিজ বলসান। মুবারক আয়, মাহ শরীফ, রমজান আয়ে, তাওবা আয়ে, ইস্তিগফার আয়ে, দুআলার কবুল বোলা দুরগান, শু বিলান বিরগালিকদা আল্লাহনি কালামি কুরআনি কারীম নাযিল বোগান আয়। Biz mu'min musulmonlar bu ulug' muborak oyni g'animat bilib, doimo to'at bilan, ibodat bilan, yaxshilik bilan kunduzlari ro'zador, kechalari qoim bo'lib, qiyomul layl qilib, payg'ambar rasul akram sallallohu alayhi va sallamning o'z sunnati saniyalariga muvofiq payg'ambar alayhisalotu vassalom mohi sharif ramazon oyi kelganda boshqa oylarga qaraganda fazl kalamlari nihoyatda ziyoda bo'lib ketardilar. Payg'ambar alayhisalotu vassalom Jabrail maloikaga Qur'oni Karimni tilovat qilib berar edi. Jabrail maloika payg'ambar alayhisalotu vassalomga Qur'onni tilovat qilib, ikkilari bir-birlari bilan o'qishar edi deb hadis sharifda marhamat qilinadi. Ayni mana shu payg'ambar alayhisalotu vassalomning sunnati saniyalariga muvofiq bizni masjidimizda, shahrimizda, diyorimizda, butun dunyoda islom ummati Alloh taoloning kalomi Qur'oni Karimni ayni mana shu muborak moh sharif ramazon oyida juda ko'p tilovat qiladilar. Kunduzlari, kechalari g'animat bilgan holatda doimiy ravishda mana shunday Allohning kalomini, Qur'oni Karimni tilovat qilamiz. Albatta, Alloh taoloni kalomi Qur'oni Karim tilovat bo'lgan joyda Allohni fazli, karami, Alloh taoloni mana shunday nuri yog'ilib turadi. Bu va'dalarga iymon keltirib, ishongan holatda payg'ambar alayhissalotu vassalom kim oxiratda Alloh taolodan mana shundoq gunohlarini mag'firatini umid qilsa, Alloh taolodan mana shundoq yaxshilikni niyat qiladurgan bo'lsa, qiyomul layl qilsin, Allohning kalomi Qur'oni Karimni kechalari tilovat qilsin deb marhamat qildilar. Bugun mana bizni masjidimizda ham navbatdagi xatmi Qur'onni juda ham chiroyli mu'min musulmonlarni mana shundoq kayfiyatlarini ko'tarib juda chiroyli tarzda itmomiga yetkazdik. Bugungi muborak moh sharif ramazon oyini mana ulug' kechalaridan bir kechada butun dunyoga mashhur bo'lgan Islom uz portalining Qur'on uz kanali bizni jomiy masjidimizga mana tashrif buyurdilar. Albatta, biz fursatdan foydalanib bu xizmatni qilayotgan aka-uka birodarlarimizga avvalambor ramazoni sharif bilan muborakbod qilamiz. Shu bilan birgalikda xalqimizga, millatimizga, shariatimizga, dinimizga, xususan Qur'oni Karimga qilayotgan xizmatlarini bardavom bo'lishligini yaratgandan tilab qolamiz. Albatta, bu ishga asos solib, bu ishni poydevorini qurib ketgan hammamiz ulug' buyuk ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarini Parvardigor o'zi husni qabul aylasin. U kishi hayotlik davrida qoldirib ketgan katta ilmiy meroslarini o'qib, o'rganib, avvalo o'zimizni hayotimizga tatbiq qilib, shu bilan birgalikda mu'min musulmonlarga bu omonatni yetkazishlikda Parvardigorni o'zi barchamizga yordamchi bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.